Jamiyatda aldamchi, yolg'onchi, firibgarlar ko'p, ammo aldanishga moyil odamlar ham talaygina. Avval boshida birovlarga ishonib o'zlari qovun tushiradi. So'ngra buyumlari yu pullarini o'g'irlatib, noiloj ahvolda qolishadi. 2023 yil 10-fevral kuni Samarqand viloyati Payariq tumani ichki ishlar bo'limiga tumanning Juvozxona mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro ariza bilan murojaat qilib, ijtimoiy tarmoqda kunjala yem sotish bilan shug'ullanishini bildirgan shaxs bilan tanishib qolganini, ushbu kimsa uning ishonchiga kirib, bank plastik kartasidan 4 million 700 ming so'm miqdorida pullarni yem yetkazib berish evaziga o'zlashtirib olganini, so'ngra telefon raqamini o'chirib qo'yganligini ma'lum qilib, unga tegishli jazo ko'rishni so'ragan. Mazkur holat yuzasidan Payariq tumani ichki ishlar bo'limi, tergov bo'limi tomonidan pulni o'g'irlagan noma'lum shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, kiber xavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv va texnik tadbirlar natijasida bank plastik kartasidan pulni o'margan ushbu noma'lum shaxs aslida Payariq tumani fuqarosi ekanligi aniqlandi. U tezkor qidiruv tadbirlari davomida Toshkent shahar Sergeli tumani hududidan ushlanib, tergov xizmati xodimlariga topshirildi. 2023 yili ijtimoiy tarmoqlar orqali Telegram gruppalarga kirib, shu yem mahsulotlari sotishni reklamaga qo'ygandim. Odamlar keyin olamiz degan odamlarning ishonchiga kirib, pul kartamga pul o'tkazdim. O'tkazgan pullarni keyin o'z akkauntimda ayt qilib chiqib ketganman. Obshib summa 7 million 300 ming so'm. Shu bilan bu pullarni o'z ehtiyojimga ishlatdim. Shu bilan qaytib kirganim yo'q. Qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqalarga ham buni tavsiya qilmayman. Ushbu shaxsning bundan tashqari ham shu kabi ishlarni sodir etgan etmaganligi o'rganilmoqda. Endi u qonun oldida javob beradi.